O'sha mana hamma kutgan diskli barani yetib keldi, akalar. Soil Master zavodiga tegishli bo'lgan 4 metrlik, 5 metrlik diskli baranalar yetib keldi, akalar. Mana diskini qaranglar. Турецкий bo'ladi, akalar. Закрытый подшипник. Подшипник lar uncha muncha ketmaydi. Mana бирка sini ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. 2026niki, yangi, kuni kecha kirib kelgan, akalar. Каток ini qaranglar buni. Bilsanglar, xuddi Lemken Zirkonda ham xuddi shunaqa каток dan turadi. Bu ham ana shunaqa каток dan qilingan. Ham mola, ham kesaga maydalab ketadigan vazifani bajarish uchun orqasidan ko'rsatay. Buni, akalar, прицепной qilib ishlatsa ham bo'ladi, навесной qilib ishlatsa ham bo'ladi. Mana bu yoqdan g'ildiragi silindrlarni yechib olib, mana bu yerda oldida dishlarni ham uzib tashaladi. Bemalol buni навесной tipda ham ishlatsa bo'ladi. Xudo xohlasa, sotuvimizda tayyor, akalar, bemalol pastdagi telefon raqamiga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. 4 metr, 5 metrliklari hammasi sotuvda mavjud, akalar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib narxlarini kelishtirib beramiz. Mana buni qaranglar. Ko'pchilik, bilsanglar, disk ochilib ketib qoladi, shunaqa muammosi bo'ladi. Bunda bo'lmaydi, akalar, xudo xohlasa. Mana o'rtada ushlab turadigani обязательно. Silindrlari ham baquvvatlari. Turkiyani eng oldi silindrlar ishlatilgan bunda. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, bemalol narxlarni olish tartiblari hammasini chiroyli tushuntirib aytib beramiz, xudo.